Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. 15 kilovatlik Andeli stabilizatorimiz 110 dan ko'taradi, 250 dan tushirib beradi. 15 kilovat bo'ladi. 3 ta tabloga ega. Kiruvchi, chiquvchi, keyin nagruzkangizni ko'rsatib turadi. Kiruvchi, kiruvchi. Keyin nagruzkangizni ko'rsatib turadi, qancha chiqayotganini. Bitta admotka bo'ladi. Tokingizni 110 dan ko'tarib beradi. Kimga shunaqa stabilizatorlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Narxiga keladigan bo'lsak, 250 dollar qilib beramiz. Originali. 3 ta tabloli.